assalomu alaykum barchaga demak bugun immun hujayralarning bir turi bo'lgan bazafillar haqida gaplashamiz bazafil bilan semus hujayra deyarli bitta narsa ularni farqini video oxirida bilib olasiz endi bazafil demak hajmi neytrofildik taxminan neytrofil darajasida bo'ladi va umumiy leykosidlarning jamiki neykositlarning nol besh foizini tashkil qiladi ya'ni judayam oz miqdorda endi yadrosiga e'tibor bersak bo'laklarga bo'linib ketgan yadrosi demak asosan demak uch bo'lakli ko'rinishda ya'ni tasvirda ko'ringan asosiy demak uchta bo'lakli yadrosi endi ko'plab granulalarga ega bo'lgan ega egaranu barchasi juda judayam ko'p miqdorda bunda shuning uchun allergik toksik kda kuchli effekt beradi endi uni tuzilishiga strukturasiga uni atrofidagi oqsillarni birma bir uh, tahlil qilib o'tadigan bo'lsak demak eng tashqi devorda fc retseptorlar bor ya'ni fc guruh oqsillari bular retseptor hisoblanadi ya'ni immunoglobulinlarning iglobye turini ko'proq o'ziga bog'laydi bazafil bo'lgani uchun immunogloblari fc tomoni bor qutbi shu quti orqali fc retseptorga bog'lanadi va allergen bilan kontakt hosil qiladi ikkinchi oqsilimiz bu sd qirq uh, ligand hisoblanadi sd qirq ligand ko'proq o'sha b limfasitlar bilan bog'lanishni ta'minlaydi ya'ni bazafil hujayra yoki semiz hujayra kelib b limfositlarga st qirq legan orqali bog'lanadi natijada bu bog'lanishda maqsad nima bu bog'lanishdan maqsad o'sha beta limfatsitlar yoki beta limfositlari plazma hujayraga aylantirib ulardan o'sha iglob ylarni sintezini yanada kuchaytirish albatta beta hujayrada st qirq oqsili bor b hujayrada va iglobulin ye sintezi oshib ketadi va allergik reaksiya tezlashadi asosan ikki xil granulalar saqlaydi o'zida demak birinchi guruh granulalar aytganimizdek azurofil hisoblanadi deyarli barcha immun hujayralarda mavjud bo'lgan granulalar. Hop, ikkinchisi bu granulalarga demak asosan demak lezosamal fermentlarini misol keltiradigan bo'lsak demak lezosamal gidroaaar hisoblanadi kam miqdorda judayam azorofil granulalar judayam kam miqdorda tutadi asosan spetsifik granulalar tutadi judayam ko'p miqdorda ho'p misol spesifik granulalar ichida nimalar bor demak birinchisi geparin geparin bu antikagulyant bilamiz demak uh, allergik toksik reaksiya paytida qon tomiri kengayib qon oqimi pastlab ketadiadlitatsiya hisobiga natijada qon uh, oqimi sekinlashadi va bosim pastlaydi va кагуляияga sharoit paydo bo'ladi ya'ni qonni uvish uh, hodisasiga shuni oldini olib turadi geparin qon evib qolmasin o'sha sohada endi keyingisi gistamin gistaminni bilamiz ya'ni bu vazodilatatsiya chaqiruvchi silliq muskullarga va o'sha prekapilyar sfinkterlarga ta'sir qila oladi uni sherigi ham bor geparan sulfat geparan sulfat ham xuddi shunaqa ya'ni qon tomirlarni e, kengayishiga sabab bo'ladi qayerlarga ta'sir etadi desak demak prekapilyar sfinkterlarga ta'sir etib kapillyarlarda bosimni oshirib yuboradi shuni hisobiga o'tkazuvchanlik e, kapillyarlar kengayib -e ketadi ikkinchisi demak silliq muskul e, hujayralarga ta'sir etib ularni bo'shashtiradi va vazodilatatsiya chaqiradi endi spetsifik granulalardan yana bittasi demak leykoterenlar judayam ko'p miqdorda leykoterinlar tutadi ular surunkali holatga surunkali tipga o'tganda juda yam ko'payishini kuzatishimiz mumkin o'sha o'choq'da demak silliq muskullarni spazmiga sabab bo'ladi bular sitakin bo'lganligi uchun va misol uchun mana branxaspazm asmatik huruj paytidagi ho'p endi keyingisi misol uchun interlekin to'rt va interlekin o'n uch bu ə, bazafil spesifikgraular tarkibida mavjud va shularni sintezlab turadi ular imo y sintezini oshiradi aynan o'sha plazma hujayralarga ta'sir etib va allergik toksik jarayon yanada faollashadi endi bazafilni vazifasi demak allergik reaksiyalar paytida va anafilaktik shok paytida yoki anafilaktik reaksiyalarni ta'minlab bersa ikkinchisi demak semiz hujayraop semiz hujayra ya'ni mast sell deydi bazafildan biroz farq qiladi nima uchun chunki suyak ko'migiga qaraydigan bo'lsak agar vazafil suyak ko'migidagi demak cc cca at enhancer binding protein bor Uh, bu oqsil uh, protein alfa bu oqsil ko'proq o'sha şey, bazafillarni suyak ko'migidan voyaga yetib yetilgan bazafil holatida qonga chiqishini ta'minlaydi misol uchun mana suyak ko'migini chizib olamiz va suyak ko'migida bazafilni tashqariga chiqishini ta'minlovchi va yetilgan bazafil hosil bo'lishini ta'minlovchi oqsil ekan bu demak s i -E b pi alfa protein agar uh, misol uchun mana ba'zida ko'mikda bu oqsil davomli holatda sintezlanmaydi ya'ni biroz pastlayib ketadi yoki sustlashib ketadi yoki sintezlanmay qolishi mumkin shu vaziyatda bu oqsil bo'lmasa albatta yetilgan bazafil chiqishi ko'mikdan kuzatilmaydi va yetilmagan bzfil chiqadi uni u qayerda yetiladi deydigan bo'lsak u qon oqimi orqali migratsiya qiladi taloqqa taloqqa borgandan keyin u demak semiz hujayraga aylanadi va taloqdan ingichka ichakka migratsiya qilib keyin boshqa butun a'zolarga tarqalib ketadi demak bu vazafil haqidagi videoyimiz edi e'tiborlaring uchun rahmat